Hamma ekran og'alar, hamma ekran. Chaqiraqar Padalisa, robot. lak, padalisa, lak og'alar. Hamma ekran. Gördüm Har romi battlelar boshlandi. Sen kimsen, pok koymayın. Har romi battlelar boshlandi. Qadir oxir duradi. 5x kimda bor? Qo'yinglar. Ve 5x kimda bor, arkadaşlar? Bul hamma urursan, chaqiraqar. O'g'il, to'p sizga chiqadi hozir, aziz aka. Hop, bitta masalan, meni qo'yib kelib urdi. Bitta 200 raundda chiqadi. Nimaga uryapsan sen? Oyna, oyna. Uryap, uryap, uryapdi dostlar. Yetib oldi bizga. Ketdi dostlar. Hamma. Hamma ekra. Go'l. Bittada qochiramiz. Qochiramiz, qochiramiz o'g'ilar. Qochiramiz. Qochiramiz. Ooo, krasavcha akalarim. To'p kimni egalladi? Az aka, adas beradi endi. Beradi endi 5x beradi. 5x beradi endi. O'y bilan yo'birlarni oldi kirib ketdi. To'ydiradi yo'bir purush. Yo'bir purush bilan. Hamma yo'birlar shunda, ey. Men bermaydi. Bila, to'pni kimdir olish kerak ekan-da. To'pni kimdir olsa, to'pni. Kimdir olsa beradi. 5x beradi. 5x beradi to'pni kim olsa. Dalna bo'lsin, yo'bir bobolar. Ey Musır!